Karantin payti avtotransportlarni boshqarish cheklangan bir paytda Buxoro shahrining Globyon ko'chasidan o'tuvchi asosiy avtomobil yo'lida avtotransport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismi xabar bermoqda. Voqea 2020 yil 3 avgust kuni soat 15:00 da yuz bergan. Xususan 1991 yilda tug'ilgan fuqaro Meki Lacetti rusumli avtomobilini boshqarib ketayotib, yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan 1958 yilda tug'ilgan JSHni avtomobilning old qismi bilan urib yuborishi natijasida yo'l transport hodisasini sodir etgan. Natijada velosipedchi bosh suyak sohasi yopiq jarohatlanishi va oyoq suyagi yopiq sinishi tashxisi bilan Buxoro shahar kasalxonasiga olib borilgan, shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan velosipedni boshqargan fuqaro kasalxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismi transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. 2020 yil 3 avgust kuni Buxoro shahar Globyon ko'chasida Lacetti rusumli transport vositasi harakatlanib kelayotgan vaqtda yo'lni kesib o'tayotgan velosiped haydovchisini urib yuborish natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Kelgusida bunday holatlarni oldini olish maqsadida velosiped haydovchilarga yo'lni kesib o'tayotgan vaqtda yo'lning o'ng va chap tomoniga qarab, transport hodisasi yo'qligiga ishonch hosil qilgandan so'ng yo'lni kesib o'tishini tavsiya etamiz. Yo'l transport hodisasini sodir etgan shaxsni qonun doirasida javobgarlikka tortish mumkindir, lekin vafot etgan insonni endi hayotga qaytarish imkonsiz. Shuni nazarda tutib, soha xodimlari fuqarolarni ogohlikka chaqiradi. Shuningdek, bu kabi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida qator targ'ibot tadbirlarini amalga oshirib kelishmoqda. Nurqazuvchi vositalar ezestovnik deyiladi o'sha narsani. Azana o'sha kechki payt harakatlanayotganimizda o'sha nur qaytaradi, ya'ni biz harakatlanib kelayotganimizni bildiradi. Qarama-qarshi harakatlanib yoki orqada harakatlanayotib kelayotgan transport vositalari biladiki, o'sha yerda velosiped harakatlanib kelmoqda. Endi bu ham bir navbatdagi o'zi endi oldindan va orqadan tez harakatlanib kelayotgan bo'lsa, lekin qorong'uda ko'pincha o'sha nima bo'ladi, o'sha nur qaytargich bizni hayotimizni xavfsizligini ta'minlab beradi. Mamlakatimizda kuchaytirilgan karantin joriy etilgan ekan, bu bejizga emas. Shu sababdan ko'chaga chiqishdan tiyilish lozim. Hayot uchun zarur bo'lgan hollarda tashqariga chiqishdan avval transport vositangiz soz, velosipedingiz esa maxsus nur qaytaruvchi chiroqlar bilan jihozlanganligiga e'tibor bering. O'z hayotingizga befarq bo'lmang. Behruz Nabiyev, Davlatbek Kamalov, Buxorodan bu kun dasturi uchun.